Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan juda ham mazali, sochini yumshoq bo'lib chiqadigan go'sht tayyorlaymiz. Menda garnirda qovurilgan kartoshka. Siz o'zingiz xohlagan garnirdan foydalanishingiz mumkin. Go'shtimiz juda ham mazali. Mehmondorchilik yoki iftor dasturxonlari uchun juda ham ajoyib taom hisoblanadi. Demak, go'shtimizni tayyorlashni boshladik. Go'shtimizni kattaroq, to'rt burchak shaklida to'g'rab olamiz. Va bizga ziravorlar, piyoz, lavr yaprog'i albatta kerak bo'ladi. O'zingiz xohlagan ziravordan ishlatishingiz mumkin. Masalliqlarni videoning tagida yozib qoldiraman. Mendagi masalliqlar 2 kishilik taom uchun. Go'shtni videoga ko'ringanidek to'g'rab olamiz va idishga solib, ustidan ziravorlarni solamiz. Faqat lavr yaprog'ini taomimiz pishib tayyor bo'lishiga 15-20 daqiqa qolganda solamiz. Shunda taomimizga ajoyib maza va hid beradi. Go'shtimizni to'g'rab oldik. Endi ziravorlarni solib, qo'limiz bilan yaxshilab ezib aralashtirib olamiz va og'zini yopib kamida yarim soatga muzlatkichga qo'yamiz. Bu jarayon marinovka jarayoni bo'ladi. Shunda ziravorlarning ta'mi go'shtga yaxshiroq singib, ajoyib bir maza hosil qiladi. Bu arada piyozlarimizni to'g'rab olamiz. Azizlar, biz ning kanalimizdagi barcha retseptlar yillar davomida oilamizning sinovidan o'tgan, juda ham ko'p marotaba tayyorlangan retseptlar hisoblanadi. Sizga har doim o'xshab chiqadigan va bir-biridan mazali retseptlarni berib borishda davom etaman. Kanalimni kuzatib boring. Mana piyozimizni tayyorlab oldik. Qizib turgan yoqqa go'shimizni solib, yengil qovurib olamiz va og'zini yopib, suvlari chiqib, suvni tortgunicha dimlab orada aralashtirib turamiz. Go'shtning pishish jarayoni go'sht turiga qarab 1 soatdan 1,5 soatgacha vaqt oladi. Shu vaqtni inobatga olib tayyorlashlaringizni so'rardim. Mana go'sht suvini tortgandan so'ng piyozni soldim, lekin aralashtirmadim. Shu holicha 5 minut dimladim. Piyozlar ancha o'ldi, ko'rganingizdek, mana aralashtirdim. Yana dimlanadi 5 minut. Mana orada aralashtirib turiladi. Taxminan oradan yarim soatcha vaqt o'tdi va 1,5 piyola suv soldim. Video manda tezlashtirilgan. Mana tayyor bo'lishga 20 minut qolganda lavr yaproqlarini ham soldim. Suvlarini tortib, lavr yaprog'i bilan juda ham ajoyib hidga, mazaga ega bo'lgan go'sht bo'ladi. Mana videoda ko'rganingizdek, qovurilgan kartoshkani ko'rsatmadim, buni hamma ham biladi. Qovurilgan kartoshkani tayyorlab, idishimizga solib, ustidan mana go'shtni chiroyli qilib solamiz. Ko'rinishi ham ta'mi ham ajoyib bo'lgan taom tayyor bo'lyapti. Mana men bu arada bolajonlar uchun juda ham ajoyib qiziqarli bo'lgan salatni ko'rsatib berdim. Pomidor, bodring, kichkina to'g'ralgan holda bambuk cho'piga ketma-ketligida xuddi shashlikka o'xshatib teriladi va eng oxirida sarimsoq piyoz qo'yiladi. Bolajonlar uchun juda ham qiziqarli. Ayniqsa injiq bolajonlarimiz uchun. Mana. Va taomimizni o'zingiz xohlagan usulda bezatib, dasturxonga tortishingiz mumkin. Men to'g'ralgan piyoz, pomidor, bodringlar bilan bezatishga harakat qildim. Do'stlar, agar retseptimiz sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like bosishni unutmang
Bizning kanalimizni kuzatishda davom eting. Aytganimizdek, sinalgan retseptlar berishda davom etamiz. Taomimiz ham tayyor bo'ldi. Barchangizga yoqimli ishtaha tilayman. Ro'za-i Ramazon oyi barchangizga qutlug' bo'lsin.